Skorist datchigimiz skorista yurib ketmasligi uchun yasalgan. Mana ko'rib turganlaringizda hozir buni skor tekshirib beraman. Mana skor ko'rganda tegmaydi. Mana xolostoy holatimiz kontaktga tegib turadi. Mana skor ko'rganimizdagi holat. Xolostoy qildik, skor ko'rdik. Mana biz endi mana unaqa ko'pincha motoristlarda bo'ladigan bu egiluvchan plankadan foydalandik. Endi ularda aytishi bo'yicha o'sha granatani pilniklarining ichida keladigan xamutlardan ekan. Biz o'shandan yasaganmiz. Bu agar o'zlaringiz tegmasalaringiz bu hech qachon bizda atkaz qilmadi shuncha payt. Hamma har xil uslubda qo'yadi. Kimdir center zamok plankasida qo'yadi, kimlardir через геркон orqali qo'yadi, magnit qilib, mana plastmasni yedirib o'yib olib tashlab. Endi biz shu uslubda qo'yamiz. Xudo xolosa 4 yildan beri shu uslubda qo'yamiz. Hech qachon bu atkaz qilmagan. Mana hozir mana bu yerdagi xamutimizga qotirilgan mana tagida bitta sim bor. Bu mana aylanib turib bu yerdan ketgan, mana yashil simga ulagan. Bu yerdan o'tib to'g'ri bu yerdan aylanib o'sha boya startrimizga ulagan relemizda 86 raqamli oyoqchasiga ulangan. Mana bu plankamizga mana sim ulangan. Narga uchidan qayirib bitta atvirkali xamut ham qo'yganmiz, benzin asoslariga ketadigan. Endi bu simimizda esa mana bu yerda massa simiga ulaganmiz, mana massaga ulaganmiz. Bu simimiz mana shu plankamizga ulangan. Endi bu xamutdagi simimiz relemizda 86 oyoqli o'sha starterimizga ulagan relemizda 86 oyoqchasiga ketgan sim. Buni vazifasi xuddi shunday. Mana hozir 1 ga urdim, 3 ga urdim va 4 ga, 2 ga urdim. Mana tegmayapti. Faqat xolostoy holatida tegadi. Skorostda qolib ketsa, mashinamiz zavod bo'lmaydi. Ko'rib olishlaringiz mumkin, skorostda chiqdi yasalish holatini. Bu xamutni nega qo'ydingiz degan sabab bo'lishi mumkin bu xamutni. Mana skorsimizni qimirlatganimizda mana qimirlayapti, ko'rgan bo'lsalaringiz. Shu xamutimizni holatini saqlab turish uchun unchalik qattiq tortmagan holatda qo'yganmiz. Avariyani situatsiya baribir xavfsizlik birinchi o'rin. Xamutimiz baribir ketib qolmaydi-ku, uni baribir xavfsizlik yuzasidan qo'yib qo'yganmiz.